assalomu alaykum do'stlar dorishunos uz kanalimizga xush kelibsiz bugun biz sizlarga remdisvir tarkibli dori vositalar ya'ni Ramivir haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz agar tayyor bo'lsangiz biz boshladik Remdesivir viruslarga bu viruslarga -gır qarshi vosita hisoblanadi ushbu guruhga kiruvchi dorilar favqulodda holatda yaratilgan va ro'yxatdan o'tkazilgan shuning uchun ma'lumotlar o'zgarishi hamda qo'shimcha ma'lumotlar nojo'ya ta'sirlar kiritilishi mumkin Remdesivir faol moddasining ko'rsatkichlari qo'shimcha kislorodli terapiyani talab qiladigan pnevmoniya bilan kasallangan kattalar uchun yangi koronavirus infeksiyasini davolash uchun qo'llaniladi dozalash rejimi ushbu dori vositasi vena ichiga yuborish uchun mo'ljallangan bo'lib uni mushak orasiga yuborish taqiqlanadi shuningdek rendesvirdan foydalanganda faqat bemorlarni diqqat bilan kuzatib borish mumkin bo'lgan tibbiyot muassasalarida ruxsat beriladi davolashni birinchi kunida kattalar uchun tavsiya etilgan dozasi 200 mg ni tashkil etadi shundan so'ng ikkinchi kundan boshlab kuniga 1 marta tomir ichiga 100 mg dan yuboriladi yon ta'sirlari ushbu dori vositasi turli xil inson organizmidagi sistemalarda turlicha ta'sir ko'rsatishi mumkin masalan immun tizimdagi yon ta'sirlari kamdan kam, kam holatlarda yuqori sezuvchanlik asab tizimida esa ko'pincha bosh og'rig'i ovqat hazm qilish tizimida ko'pincha ko'ngil aynishi jigarga ta'siri jigar yetishmovchiligiga olib kelishi mumkin teriga ta'siri ko'pincha toshmalar buyrakka ta'siri o'tkir buyrak yetishmovchilik holatlari yuzaga kelishi mumkin ushbu dori vositasini bilib bilmagan holatda o'zboshimchalik bilan qabul qilish tavsiya etilmaydi qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar yuqori sezuvchanlik homiladorlik emizish davrida hamda o'n sakkiz yoshgacha bo'lgan bemorlarga tavsiya etilmaydi oltmish besh yoshdan va undan oshganlarga ehtiyotkorlik bilan statsionar sharoitda bemor vrach nazorati ostida ehtiyotkorlik bilan yuborish mumkin e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling